ro'zador odam saqich chaynasa bo'ladimi? Ro'zasi ochilmaydimi deb so'rayapti. Ha, juda yaxshi. Saqich chaynash to'g'risida kitoblardan ochiq oydin kelgan matnlardan nimalarda bor. Saqichlar hozirgi saqichlar bilan u kitoblar yozilgan paytdagi saqichlar bir muncha farq qiladi. U paytlarda oddiy rezinka yoki bir oddiy qora saqich bo'lgan bo'lishi mumkin. Ularni hech qanday ta'mi bo'lmagan, ularda bir ajralib chiqadigan maza bo'lmagan. Ularni chaynash bilan roza ochilmagan. Makruh hisoblanadi, lekin ochilmaydi roza. Agar o'sha paytdagi saqichlar nazar tutsak. Hozir unday saqichlar yo'q. Agar saqichlarni og'ziga solish bilan birinchidan ta'mi paydo bo'ladi. Shirasi bor. Ajralib chiqqan so'laklar tomonidan o'tib ketadi. Ochilib ketish ehtimoli katta. Hozirgi kundagi saqichlar.